Insofli bola bormisiz? Kelib oldingizmi? Xudo xohlasa bugun baribir katta kayfiyat bilan chiqqanman aka. Ey! Kayfiyat a'lo aka. Kayfiyatlar a'lo. Bosib turishadi va otdanga rahmat, insofli bola deb qo'yishadi aka. Va laykni bori tars tars bosib qo'ying aka. Bugun necha partiya qo'y chiqadi? Aka, xudo xohlasa aka, bir 5 partiya qo'y qo'yib beraman Hop. aka. Bo'g'osi ulug'larda aka, o'ta go'zallardan, egazaklardan kelgan aka. Ey! Egazak zo'rlari kelgan hoji aka. Siz kecha illashalmagan lozim, bugun sizga zo'rini aytib. Narxni yorib yuborasizmi bugun? Narxni pachaq qilib qo'yib beraman aka. 100 bosh qo'y kelgan aka, narxini arzon qilib qo'yib. Boshladingmi? Joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azzamjon menga bundaqa ekazak tug'adigan variantlardan ko'p-ko'p chiqarib turibsiz. Sizning muxlisingizmi? Zo'ridan bormi, ey? Qonunlar osilib turgan naq ko'zim ko'rib turganidan bormi degan akalarimizga. Akalar, bugun biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan xudo xolsa video syomkalarimizni boshladik. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolsa bunaqa ekazak variantlardan yetib kelgan. Akalar, xudo xolasa udor variantlardan. Mana uni qarang. Bir havasga olib boqaman. Tinig'idan bormi degan akalarimizga xudo xolasa udor variantlardan. Bo'ldi, barqa qaytib mana turib turasiz, mana turasiz. Sifatliklardan chiqadi. Akalar, xudo xolasa hafta kuniga bugun chorshanba 2025-yil 3-dekabr. Akalar, xudo xolasa like bosib, qo'llab-quvvatlab turing. Narxni bugun yorib yuboraman deyaptilar. Insofli bolaga xudo xolasa qo'ydi udorlardan yetib keldi. Like bosmasangiz bo'lmaydi, Hoji tog'a, ishoning. Like tars-tars bosib turasizlar. O'ta yirik qo'yiladi, narxini suv tekin qilib beraman deyaptilar. Yo'qmasam o'sha insofli bolani o'zlari. Ya assalomu alaykum. Ey, insofli bola. Aka, assalomu alaykum. Kelib oldingizmi? Zo'rmisiz? Omala akadan bori kecha ham video qo'ydik. Ekazaklarni juda ko'p so'rashdi obunachilar. Bugun ham kelib qo'ydingiz xudo xolasa. Bugun yangi partiya. Ko'p qo'yib kelolmadim. Hop. Lekin ko'p qo'yib kelolmadim. Hop. O'sha ekazakni zo'rlaridan topib keldim masalan. Udorlaridan. Hocalarim laykni bosib, подписка. Kecha qo'ylar qalay tugab ketdimi? Yaxvardimizmi? Ey? Kecha borib telefon kelyapti, bitta ikkita odam telefonni ko'tarolmay qoldi. Kechqurun 12larda ham yukladiga qo'y, menimcha 12. Azam aka, O Andijonlarga 9-10larda ham kecha yukladi. uxlamaganman aka, dangaligi. Bugun ham uxlamay qo'y sotasiz. Uxlash yo'q aka, Bugun yaxshi Hoji tog'alarimiz ishlarni bitirasiz. Hoji akalar laykni bosib tursa, ey, bugun Ha. borib o't qo'yib yuboraman. Azam aka narx qo'shdi. Ishaning insofli bola bitta bo'ladi aka. Bugun laykni bosib turishsa Laykni bo'ldi. bosib tursa, Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, xudo xolasa Qo'ylarni udorlar. ko'ring aka, o'ta Bu bemalol qarang. aka, janob. Insofli bola qaysi-qaysilar ekazak variantlar. Qizil qizil 4 dona ekazak aka. Mana akalar, mana Ekazaklarni 4 dona. juda ko'p olib kelib berishyapti Azam aka, 4 dona ekazak. Mana. Zo'rda. Akalar, nima endi Telegramdan sizga video qilib tashlab berib baliq qilgani emas. Telefon qiling, sразу ish bitadi. Eng Qo'y, asosan aka, naqd variantlar. Qo'ydi qarang aka, haqiqatdan Qo'ylar aka. yirik. Buni var ham osilyapti. Hammasi aka. Hammasi nechta birinchi partiyamizga? 7 dona aka, 7 dona bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz aka, xudo Hammasi xohlasa. bo'g'oz. 7 dona akalar, 7 dan bir Xizr deganda akalar, xudo xolasa qo'ydi udorlaridan, legenda variantlardan. Mana uni qarang. Haqiqatdan sifatligini olaman deb yurgan akalarimizga. Ikkinchi partiyaga qo'ydim. Birinchi partiyaga xudo xohlasa ekazaklarni bo'g'oz. Udorlari. Zo'ridan olib kelib qo'ydim. Mana akalar, qo'ydi qaravering. Mashalloh. Sifatligini olamiz deb yurgan akalarimizga maksimal darajada videomizni gruppalarga tarqatib, likelarni bosib, tarqatib tashlang aka. Xudo xolasa. Mo qarang, Mo qarang. Qo'ylarni bor, Azam aka umuman baramaydi ham aka. Nuqsoni yo'q xudo xolasa. Sog'liqlar baraydi, baraydi dedi, baramaydi aka sog'liqlar. Baramaydi. Umuman baramaydi. Xudo aka, xohlasa sog'liq. udor. Aka buni qarang, kepak beryapti, kepakka ham intilgan. Mana akalar, mo qarang. Hammani yeb o'tishi aka, kam bo'yi. Kambayin varianti aka. Вообще kam bo'yi. Buni uni qarang. Ey, insofli bola, qayerdan topib kelaverasiz bunaqa noyoblarini? Aka, uzumini ham u bog'ini surishtirmay degan joyida aka, Qirg'iziston Bishkek qo'ylari aka. Qirg'iziston Beshketga akalar. Buni uni Xudo qarang. xohlasa Azam aka, Bugun narxini sindiring siz tamom. Azam aka bo'g'oz qo'ylari bor, Ha. narxini ishonavering sindirib tashlayman. Pachaqlab tashlaysizmi? Azam aka uyimga savdogarlar kelmasin aka. Ha. Savdogarlar kelib kecha aka bo'g'oz qo'ylari aka. 50 dan qo'yib berdim aka. Ha. Bitta qo'ylari taka dangal silishkim. Savdogarlar kelib ketishadi. Savdogarlar aka ish taqilatyapti chiqsam aka. Uka qo'yladi menga ber deydi aka. Men foydalanaman deb. Savdogarga qo'y sotaman, men olib sotar umuman Mana sotmayman akalar, aka. qo'ydi Men qarang. dehqonga qo'y sotaman aka. Mashalloh. Olib sotar 1 soat sotaveradi qo'yni. Yeyishini qarang, buni ular kambayin ekan akalar. Haqiqatdan qo'ydi qarang, yirik ekan. Hoji akalarimizlayk bosib. Bu bo'ynida qarang akalar, egiz tumonlari bilan xudo xolasa mana. Hammasini egiz tumonlari ham bor aka, bittasi. Insofli bola. Aytsam. Siz narxni ayting, tamom, yorib yuboring. Ey, otangga rahmat. Mayda juda. Deyishib yuborsin O'zim narxni eshitib. osmondan kelmayman aka. Narxini aytaman, voy. Insonli bola gap yo'q deyaverasiz aka. Narxini eshitaylikchi bu. Optimga bir joyga olishadi aka, yettitasini aka, narxini eshitib borib, insonli bola gap yo'q deyaverishadi aka. Qani bir Yettitasini eshitaylikchi. bir joyga olishadi 5,5 milliondan aka. 5 milliondan demaysizmi? Voy, insofli bola, men insofli bola, inson maqtayapmiz. 7 tani bir joyga olishadi. 5 million so'mdan bo'lsa nashadi, tamom. Yettitani bir joyga olishadi, Ha. 5,5 milliondan yomon aytdim aka, qimmat aytdim aka. Qimmat aytganingiz yo'q. Voy, Eshitib beradi aka, voy. 6 millionda pastda bo'g'oz bo'lib qoldim aka. Insofli O'zim bola, solish eshitib turing. gapiruvchi aka, 6 Haligi millionda nima pastda deydi? Yo'q. qoldim aka. Sizni insofli bola, inson nima maqsad? Shu insofi bor ekan o'sha bolani deb xohishda qolani telefon qilishyapti, to'g'rimi? 600 mingni o'tib beraman aka, yana 700 ming. 52 dan berasiz, tamom, 1000 so'm ham qo'shilmaydi. 50. Barbar aka, ey, insofli bola, eshitib turing. Maqsad sotishmi? Maqsad. Tamom, bo'ldi. Barbar aka, 5 million 200 dan 5 million bir joyda olishadi. 54. Endi dada, haligi qilmang, siz ham haligi qilmang, keyin 54 dan berishadi. Insofli bola, eshitib turing. Yo, Optimga. Lekin ekazaklarini tanlab olaman desa aka, qanchadan berasiz? 5 million 800 mingni olish. To'rtta uni. To'rtta uni. Ha. To'rtta ikkita tug'adigan variantlar akalar, xudo xohlasa. Insofli bola. Bo'pti, eshitib turing, sizniki ham ham 50 ham qo'shib beramiz. Hammasini olishadi. 5 million 250 dan bo'ladi. Chiroyli qilib dastlabkan qilib yetkazib olib berasiz. Aka, O'ylanma. Men yarimta odam emasman aka, Hop. butun odam emas. Siz ham yarimta odam emas. Obunachilaringiz ham yarimta odam emas aka. Ha. Qo'l tashangni men ham 50 dan degani uyaldim aka. 53 dan bir joyga tortib. Barbar aka, insofli bola, otangga rahmat. Lekin qo'yiladi, qaravering aka. Tagi naqd, o, tagini ko'ryapsizmi aka? Xudo xohlasa. Hamma tagini, narxi aka. Sutekin bo'ldi menimcha. Xohlasa aka, narxini pachaq qilaman dedimmi, pachaq qilib yuboraman. Oysha tog'a, bundan arzonini topa olmadim deydi-yu. Aka, O. ey, qo'yni zo'rini olib kelganman. Laykni bosib tursam, o't qo'yib yuboraman. Partiya Insonli partiya bola bo'lib chiqaveradi. bitta bo'ladi aka. Bu. Narx вообще Pachaqlaysiz akalar, xudo xohlasa, tirs tirs. O'ylanma. Eli qizil kraskalar hammasi ekazak aka, Bu to'rt donasi. 4 donasi. Akalar, xudo xohlasa, shoshilib telefon qilavering. O'ylanmang, o'ylanmasdan telefon Aka, qilsangiz tishlarini aytmabmiz aka. E? Tishlari 4 tishdan, 4 tish. 4 tishdan, 4 tish, 6 tish akalar. 4 tish, 6 tish. Buni qarang, mashalloh. Tirs tirs, o'ylanmang aka, xudo xohlasa, o'ylanmay chiroyli qilib dastlabkani qilib oladi. Dastlabkasi insofli bola. Dastlabkasi Toshkentgacha aka, meni bo'ynimga aka. Toshkentgacha yetkazib olib borib beriladi. Olib borib beraman aka. Mana akalar, bo'ldi, gap yo'q. Samarqand, Buxorolarga ham telefon qilishsa aka, ekazagini olaman yo mana bittasini olaman desa aka, tanlab olishga aka 5 million 800 ming aka. Tanlab olishga 5 Ha, million kami 800 dan yo'q lekin. barbar aka, Alloh barakasini bersin akalar. 6 tani, 7 tani bir joyga olsa olsin aka va 5 million 300 mingdan beraman aka. Bir joyga. Bir joyga. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, xudo xohlasa, shoshilib telefon qiling, yo'masam biz keyingi partiyalar. Partiyalar boshlandi. Bo'ldi, tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham udorlardan. Eng asosan yoshlari yosh variantlarda akalar, bo'g'ozidan borma, azizamcha, naq bo'lsin degan akalarimizga naq tug'oy deb turgan soliqni udorlar. Buni qarang. Mana qarang. Mana shu qarang. Tug'oy turibmiz yana. Naqd eng asosan aka, tag o't yelinni qarang. Mana bunday bo'lib qolibdi o'zi ham. Qo'lga sig'may yotibdi Qarang. aka. Hech jonivor qarang aka, naq ekan eng asosan bo'g'ozligi. Naq. Olva polvon qo'li aka. Nechta insofli bola bu yerda? 5 tane aka, tishini ham ochib ko'rsatdi mashina. Uni qarang, elitayu inson bilan Ikki tish ekan aka. Ikki tish elita variantidan bo'lsin degan akalarimiz. Mana akalar, qo'yiladi qarang. Insofli bola Zo'rlarda aka. bugun narxni sindirib yuboradi. Ushang, ushang, ushang. Mana akalar, qo'yiladi qarang. Buni uni qarang, toza hisor ekan, elita ekan. Buni uni qarang. Ko'rsating aka mana. Qorinni qarang, qorinni. Naqd bo'g'oz varianti. Tishini ko'rsating, tishini. Tishi ham yosh aka. Qani? 4 tish. 4 tish. Udor varianti akalar, eng 4 tish asosan 6 tishga olishaveradi aka. 4 tish, 2 tishlari ham bor ekan. Ikkita to'rt tish. O'zi 5 ta xolosi bu yerda. 5 ta. Bugun akalar qo'yiladi qarang. Ajinasi shuni ochib Hay jonivorlar, elitasini ishqibozlariga xudo xohlasa gruppalarga maksimal naq bo'g'oz varianti akalar. Buni qarang. Tishini ko'rsatib qo'ying. Tishini ko'rsating buni ham. Mana 4 tishmi bu deyman. 4 tish. Eng asosan yosh varianti akalar. De Azam aka puli o'ta yengil aka. Nechta bu yerda insofli bola? 5 dona aka. 5 dona. 5 dona. Qorinlar tashlab o'zi hammasi bilinib qolibdi. Hammasi bilinib. Yurgizing shunday qo'yinchi baqa. Hay jonivorlar akalar. Qo'ydi qarang. No tagi naq variant. Narxi sut ekan axir. Narxi voy aka, narxini eshitsangiz shunday qilasiz. Hay jonivor akalar, naqd bo'g'oz variantidan xudo xohlasa maksimal darajada gruppalarga jo'natib qo'ying. Mana akalar, voy, o'yladi qarang. Mashalloh. Aka, buni bori va pulini aytaylik aka. Qorinni qarang, egazakchisi yo'q, mana shu qorni qarang. Aka, egazakchi o'xshab turibdi, egazak. Qorinni qarang, qorinni. Endi Allohdan aka, Xudodan. Bag'i Xudo xolasa, Omadlar aka. Alloh barakasini bersa, ikkitadan tug'ib berib tursin. Bittadan tug'ib bersa ham aka, baraka topishadi aka. Insofli bola. Beshovini olishadi. 5 ta xolos ekan o'zi. 5 tani olsa aka, narxini pachaq qilib qo'yib beraman. Yorib yuborinchi tomon. 4,5 milliondan emas, 4 million 400 mingdan beraman, bo'ldi. Bari baraka desam ursa olib ketasizmi? Baraka deysiz, iloji yo'q boshqa aka. Bu ikkinchi partiyamizga siz narxni sindirib yuboraman dedingiz-ku. Oldi aka mana. 4 million 300 mingdan olsin. 4 million 200 dan sizga emas, bizga emas. Ey, yorib yuboringchi narxini siz. Bari baraka. Sot oldim men, jo'natib yubordik obunachilarimizga bo'lsa tomon. Ko'ngilsin sotdim aka. Mana akalar, nima bo'ldi? Ey, men oldim, jo'natib yubording siz tomon. Akalar, 4 million 200 ming so'mdan hech jonivor to'sing. Sut ekan narxlarda akalar, Xudo xolasa like-ni bosib turing. Menga jo'natib yubor, bo'ldi, oldim qo'yiladi. Tamom deysiz, Xudo xolasa dastlabki qilib yetkazib, olib borib qamab berasiz. Qamab beraman. O'ylanma, bugun kech bo'lsa ham video tushib tars telefon qilishadi. Telefon olsak ishlarni bitiraman. Bo'ldi gap. Akalar, Xudo xolasa shoshilib telefon qilavering. Narxi sut ekan bo'lgan bo'lsa, otangga rahmat deb yozib qo'ying. Yo'masam biz keyingi partiyalar tomon. Azamjon ona bolasidan bormi, ey? Ona bolani zo'ridan bormi degan akalarimizga ona bolani udor variantlardan. Bugun narxlar sinadigi, ey, narxni eshitib akalar, Xudo xolasa ishaning qoyil qolasiz. Insofli bola. Ona bolani bor ishlari, qo'ylarni tug'ishni boshladi. Puli vaqt marzandi aka. Bolasi nima buni? Bolasi urg'ochi aka. Mana o'shancha bolani bir ko'rsatmangchi bir obunachilarimizga. Mana akalar, bola sog'liq. Tikka dumbaga nega so'z basharlarni qarang. Tikka dumba akalar, bu qarang. Junlar ham o'tasillo jun aka. Basharlarni ko'rsatingchi, bolasini ishqiboz bo'ldim akalar. Quloq qarang aka, uzunligi. Qulog'i ham shu qarang, tumshuqdan o'tib ketyapti o'zi ham ey. Akalar, mashalloh, lekin haqiqatdan noyob deydi-yu, Xudo xolasa. Maksimalni tishini ham ko'rsating, tishini ham oching, po'nni oching. Qilich aka tishi. 4 tishmi, 6 tishmi, po'nni oching. 4 tishni endi 6 ga o'tyapti ekan. Xudo xolasa, yemoq ichmoq sog'ligi zo'r. Yemoq ichmoq aka o'ta zo'r aka. Bag'dadga beringchi. Bugun bu qarang, sigirga o'xshaydi aka, tagi ham Xudo xolasa udor. Narxini eshitib bu aka, narxini eshitsangiz borim miyangiz qisiq bo'ladi. Lavuz. Ey, bugun narxni siz yorib yubormasangiz umuman iloji yo'q. Pachaq qilib yuboraman aka narxda aka. O'ylanmay. Tashang aka. Narxini bo'ladiganini aytaman. Bo'ladiganini aytaman. 6,5 millionga 6 millionga deng, insofli bola. 6 millionga haydab beradi aka. Buni men ham azna baraka topayman. Hamma qo'yimni o'tkazib olaman, to'g'risi. Obunachilaringiz juda yaxshi ko'rasiz, siz ham aka. O'tasizmi, o'tmaysizmi axir hop? O'taman, 100 ming o'taman. 100 mingdan 200 ming o'taman, bolasi 100 ming, inasiga 100 ming. Qancha bo'ladi o'shanda? Bo'ldi 6 million 300 bo'ladi. 6 million 300 ming bo'ladimi? Inasi endi bering mana, yoshati Shu udor aka. O'ylanishmay olish olsin aka. O'ylanishmay akalar, Xudo xolasa olasizlar, lekin buni qarang. Tirs. Buni qarang. Mashalloh. 6 million berishadi, insofli bola, tamom, gap qo'shma. Narxni siz yo'q. Qayda beradi buni aka? Siz berasiz, tamom. 6 million 300 mingga babaraka bo'ldi. 6 million so'm, 1000 so'm ham qo'shilmaydi, tamom. 6 million aka. Bo'ldi. 6 million 200 berishsin bo'ldi. Sizga emas, bizga ham 100. Barbaraka bo'ldi gap. Akalar, Xudo xohlasa bolani qarang. 6 million 100 ming so'mga dastlabkasi bilan ona bola. O'ylanma. O'ylanish yo'q aka, bizda umuman o'ylanish. Telefon qilishaversin. O'ylab telefon qilish. Dastlabkasi bilan. Bu qarang, kaltagi qoldi, uni yeb bo'ldi. Akalar, Xudo xohlasa shoshilib telefon qiling, dastlabkani qilib yetkazib olib beringlar. Yo'masam biz keyingi partiyalar tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga qo'ziladi udoridan. Sifatli, ey, qo'zi chiqarmayapsiz. Azamjon, sizni kanalingizda qo'zi kam, nimaga kam muammo bo'lib ketdi degan akalarimizga Xudo xohlasa bugun insofli bola qo'zilar hammasidan bor. Ey, bugun nima deydi akalar, siz ko'rgan qo'yingiz Xudo xohlasa bir maza qilib ko'rayotgan videoyingiz bo'ladi akalar. Mana qarang, sifati zo'r variantda. Insofli bola. Azam aka, puli o'ta yengillarda. Puli yengil variantlarda. Buni qarang. 5 ta nechta qo'chqori bor insofli bola? Qo'chqor 2 ta sovliq aka. 3 ta qo'chqor akalar. Buni qarang. Mashalloh akalar, buni qarang. Udorlardan sekin haqiqatdan qo'ydi, qarang, sifati zo'r. Qara aka, mana shuni ikkalasi egizak. Ekazak ash ekav. Mana akalar, qarang, bir xil sitabay. Like deb bosib qo'ying, oy shunaqa sizga ham qo'yingiz, mana bunaqa ekazak qo'ylardan tug'ib berib tursin. Biri qo'chqor, Biri sog'liq ekan a. Mana biri qo'chqor, biri sog'liq akalar. Ikkovi ham o'ta go'zal narsa. Bu yerda 5 ta, nechta qo'chqor bor dedingiz? 3 ta qo'chqor aka. 3 ta qo'chqor, 2 dona sog'liq. Mana qo'zini qo'chqorni qarang, voy. Hey jonivorlar. Qo'zini qarang, voy. Insofli bola. 5ovini bir joyda olishadi. 5ovini bir Narxini siz chiroyli yorib yuboring, tamom. Bo'ldi. 3 million 200 mingdan beraman aka. 3 milliondan berishadi, ey. 3 million 200 mingdan bo'ldi. Tamom, 3 million 200 ming so'mdan emas. O'tasimi yo'qmi? Bo'ldi, 50 dan o'tib beraman. 3 million 150 dan bo'ladimi shunda? Barbar aka, akalar o'zi haligi tortishadigan oldin haligi nima deydi? Kelishib olindi, haligi baland narx aytilib bo'lmaydi. YouTube'da xudo xolasa narxi singan bo'lsa like bosib 3 million 150 dan dastlabkasini yetkazib olib borib berasiz. Beraman aka. O'ylanmay. Mekin chikin siz aka. Bo'ldi, gap. Akalar xudo xolasa shoshilib telefon qilavering. Xudo xolasa chiroyli qilib dastlabkalarni qilib olib borib yetkazib beradi. 24 soat aloqadasiz. 28 soat aka. Bo'ldi, gap akalar. Yo'masam biz keyingi partiya tomon. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga ham juda noyobidan izlagan akalarimizga. Azam aka, oxirgi partiyamizga 4 dona zo'r Udorlarida. Вообще udor. Mo qarang. Akalar, qo'yni qarang, toza elita simjun variantida. Buni qarang. Mashalloh. 4 dona. 4 dona aka zo'ridan. Buni ikkalasi ekkazak dedingizmi insonli bilan? Egizak, ha. Shay jonivorlar. Mana shu ikkalasi ekkazak akalar, mana bu qarang. Fatima Zuhra akalar, mana Fatima Zuhra variantlari. Ikkalasi ham sotilaveradi ishqibozlariga. Ikkovi ham sotilaveradi. Bemalol. Inshaalloh. Ha. Mana akalar, ekkazak variantdan so'ragan akalarimizga xudo xolasa. Dorda bu qarang. Toza elita bilan. Insonlar qo'chqor qo'shishga tayyor bo'lib qolibdi o'zi pashti bular. Tayyor. Akalar mana 4 dona qo'chqor qo'shishga tayyor bo'lib qolgan variantlarda. Qo'ydi sifati zo'r. Chotki variantlar. Aka narani eshitsangiz bor, ishonavering, voy, inasi tug'may qo'yadi aka. Narxini eshitib ba? Ha. To'rovini narxi tamom. Aka qo'l tashlab. Bo'ladi degani. To'rovini bir joyga olishadi 3 million 700 mingdan beradi aka. To'g'ri solib. Voy, undaqa narx gapirma, undan. 3 million 600 dan. Yana deyishadi. 3 million 600 dan. 3,5 dan bo'ldi sizga. Barbar aka, akalar mana. 3 million 500 ming so'mdan to'rov jo'natib yubordingiz tamom. Yetkazib olib borib beriladi. Yozib qo'ysin tamom. O'ylanmay. Ey, arzonchi bola. Arzon. Insofli bola. aka. Insofli Arzonchi bola. emas, Bayda ham insofli. arzonchi bola turibdi-da, mana arzonchi bola ham turibdi mayda. Bugun qisqasi Sizdaqa arzon qo'yib bera olmaydi aka. sizdaqa insof bilan narx qo'yib berolmaydi hech qaysi. Ha. Tamom. Like-ni bosing aka bo'ldi. Bo'ldi. 3 million 500 ming so'mdan akalar ketaveradi. O'ylanmay aloqa chiqaring, yo'masam biz keyingi partiyalar tomon. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga 4 dona qo'zi qo'chqor variantdan so'ragan akalarimizga xudo xolasa videomizni jo'natib qo'ying. Azamjon qo'chqor qo'zi bo'lsin, ey. Men muxlisingizman, ashaddiy muxlisingizman degan akalarimizga xudo xolasa bugun qo'chqor qo'zilar akalar, xudo xolasa mana uni qarang. Arzonidan qo'chqor qo'ziladi. Puli arzon, eng asosan to'rovi ham qo'chqorni hisoblab olib, pichmaqda bada mana akalar. Buni qarang, hammasi qo'chqor variantlar, xudo xolasa akalar, buni qarang. Hammasi qo'chqor. Buni qarang. Yemoq, ichmoq sog'ligi udor ekan lekin. Mana akalar. Mashalloh, hey jonivorlar. Akalar, buni qarang. Insofli bola nechta dedingiz bu yerda? Tikadimmi hammasi? Nechta dedingiz? 4 dona. 4 dona. Yemoq, ichmoq sog'ligi zo'r. Sog'ligi zo'r. Garantiyalari bor. Garantiyasi bir hafta. Xotirjam akalar, garantiyasi bor. O sariq odamga ham o'rganib qolibdi o'zi mana. Odam ko'rgani qo'ygan. Akalar shu Edilboy satdan qo'chqor ekan. Buni qarang. Tikka dumba, asosan akalar puli yengil bo'lsa Azamjon qo'chqor qo'zilar degan akalarimizga xudo xolasa videomizni jo'natib qo'ying. Insofli bola, Muazzam aka. necha oylikka beramiz buni? Xudo xohlasa aka 5 oylikka olishaveradi. 5 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqor akalar, buni sal kattaroq ekan a. 6 oylik bo'lsa. Bunisi kattaroq bo'lsa, bunisi kichikroq. Endi to'lov quyuq suyug'i. Ay, kichigi ham endi o'sha narxida, katta ham o'sha narxida. Quyuq suyug'i. Nech pul? To'rov bo'l, tamom. To'rovini Ha. bo'ladigan Marcha gapiring, yorvoning. 3 million 400 mingdan beraman qo'chqorchalarni. So'luqlarning narxida 3 million 200 da. Yo'q, 3 million. Barbar aka, 3 million beray. Qo'chqor qoldim. 3,5 millionni pasti ham qolmadi Azam aka. Hozir eshitib turing, bunday qiling. So'luqlar 3 million 250 mingdan chiqdi. Bular ham so'luqda narxida, tamom. Barbar aka, ey. 3 million 400 mingdan beraman. 3 million 400 dan deyapsiz. 400 mingdan bo'ldi. 3 million 250 ming so'mdan 1000 so'm ham qo'shilmaydi. Barbar aka, o'ylanma. Olisi Bugun oxirgi partiya to'g'rimi shu? Oxirgi partiya. Yaxshi fikrlar kommentariyaga. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xolasa shoshilib telefon qiling 3 million 250 ming so'mdan qo'chqor. Qo'chqor qo'y. Ey akalar, insofli bola sog'lama xudo xolasa uyaltirmayda. Buni qarang, yurgizing, doppili bolamni yurgizing mana. Akalar, xudo xolasa yeb ichish udor ekan. Buni qarang. Mana akalar, 3 million 250 ming so'mdan to'rovi ham qo'chqor. Insofli bola xudo xolasa videolarimiz bugunga shular yo'masam. Laykni bosib tursin, menga videolarim shular. Ey, hoji aka, o't qo'yib yuboring kommentariyani, bo'ldi. Bo'ldi, gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qilib yuboring. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, Oldindan uzr. 24 soat aloqadalar. Akalar, xudo xohlasa bugungi shu videomiz shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, tamom. Azam aka, ishonaring, shu liniyasi bor, tozasidan va qo'y qilishga degan obunachilarimizni qo'ziladi bor. Asalxoniylarni aka, o'g'lim. Asalxoniylardan. Bagadiylar kelgan qo'ylar. Mana akalar. Mashalloh. Ho. Quloq qarang, quloq. Ey, uzun quloq ham Quloq akalar. aka 18 dan kam emas aka. Kam emas. Ha. Bu qarang. 100 ni ham ko'rsatdim. Bunisi qo'chqora. Qo'chqor Qo'y qilishga, zotga so'ragan akalarimizga akalar, xudo xohlasa. Aka. Mana. Mana. Kalla garbonuslarni qarang. Quloq qarang. Qarang. Aka. Hali qo'zi bular, tishi buzmagan. Quloq qarang aka, qaytarilgan quloqdan aka. Buni tishini ko'rsatingchi, qo'zi hali. Qo'zi aka, hammasi aka. Mana akalar. Qo'zi aka. Mashalloh. Akalar, xudo xohlasa siz bilan bizga mana bunaqa arashani tozasidan olib boqish nasib qilsin. Aka, mana. Dumba razreziga e'tibor bering aka, mana dumba razrez tikkalik akalar, mana hammasiniki tikka. Qo'chqorni turuvini qarang akalar. Mashalloh. Aka, Hisobli bola. narxini eshitsangiz bor, haqiqatdan arzon deb berasiz. Haligi nima deydi? Tozasidan qidirib yurgan obunachilarimizga-da bu, to'g'rimi? Zo'r, zo'rida. O'sha biriga birni ko'tiga tepadigandan keyin. Xudo xohlasa akalar, zotga ishqibozlariga xudo xohlasa Quloq tashlashlar. Maksimal darajada gruppalarga tarqatib qo'ying. Insofli bola, eshitib turing. Uchovini olishadi. Bo'ladigan gap, narxini siz chiroyli qilib bering. Tamom, haligi. Buni liniyasi bor, zoti bor, anaqa emas. 4 milliondan beraman aka. Qancha o't berasiz? 100 mingdan o't beraman. 200 dan o't berasiz. 3 million 8. Eshitib turing. Barbar aka deng, tamom. Oxirgi partiya. Oha, tamam. Barbar aka, akalar, xudo xohlasa. 3 million 800 ming so'mdan akalar dastavkani qilib yetkazib olib borib tashlab beriladi. O'ylanmay aloqachi qo'ying. Qo'y zotga, buni ikkalasini so'liqni ko'paytirib olasiz. Qo'chqorni ham o'sha o'zidan ko'paytiradigan variantdan. Xudo xohlasa ishqibozlariga maksimal darajada. Seleksiya qilib boqaverishadi aka. Xudo xohlasa akalar, buni qarang. Tozalardan eng asosi. Xudo xohlasa shoshilib aloqachi qo'ying. Quloqni ham bir ko'rsating aka, tumshug'idan o'tadi aka. Quloq haqiqatdan qo'chqor variant. Uzun haqiqatdan o'lchab ham berardim, metrim yo'q aka. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xohlasa 24 soat aloqador. Yo'masam biz keyingi partiya tamom. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga udor ekazakchi noyoblaridan. O'sha ekazakchini zo'ridan bormasdan jon. Ekazak va вообще zo'ridan aka. Xudo xohlasa вообще o'ta go'zallardan Azam aka bilan. Udorlaridan ha. Ekazak qo'yga o'zim ham juda ishqibozman Azam aka. Ekazak qo'yga har doim. Mana akalar, xudo xohlasa ekazakchini udoridan bu bollari, uni inasi. Inasi. Lekin zo'r aka. O'zi bor odam telefon sotaman aka qo'ydi. O'zi bor odam telefon. Kecha buni bir kishiga sotdim aka 11 million 200 mingga. Xo'p. Sotdim, telefon qilib haligi aka puli bunaqa ekan, hisob kitobingizni qilib olib telefon qilavering aka. Hisob kitob qilib olib telefon qilishdi. Buni bor-u. Qo'l tashangni 11 million 200 mingga sotdim aka. Xo'p. 11 millionga 11 million 100 mingga ketdi bu. 11 million og'zingizdan chiqdi-yu. Barbar aka. Akalar, mana xudo xohlasa shu 11 millionga beraman. Dastavka bilan yetkazib olib borib beradi. Dastavkasi bilan olib borib. Bola sog'liq, inasi 4 tishida. Ha, inasi 4. Bolasi ikkalasi ham sog'liq akalar, xudo xohlasa 4 tish, lekin narxi so'takimmi ekazak variant. O inasini qarang, yirik narsalik akalar. O'ylanmay aloqa chiqing, tars menga jo'natib yubor deysiz, bo'ldi. Hisobli bola. Nechta odam sotmadim. Aka men kecha buni aka. Ila o'ziga ishongansiz siz. O'ziga ishonib aka, ertaman menga qarab telefon qilib turib aka hali qilyapti. Aka mana bor-u. O'zi bor odam, butun odam telefon qilsa aka, puli naq odam telefon qilsa aka sotaman. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xohlasa shoshilib telefon qilib. Yo'masam biz keyingi partiyalar, tamom. Dastavkasi-chi? Dastavkasi aka Toshkentgacha qilib beradi. Toshkentgacha akalar 11 million so'mga Toshkentgacha yetkazib olib borib beriladi. Bolalarini ham qarang, inasiga yetyapti lekin akalar mana. Bunday yurgizing, bunday yurgizing mana akalar. O'zini qarang, udor lekin. Tirsiz layk bosib qo'ygan odamni uyida akalar. Nima deydi? Mayna qo'ylardan ikkita-ikkitadan to'p berib tursin, xudo xohlasa. Alloh barakasini bersin. Tamom.